bolalarimiz. Mana bugun sizlarni 1-iyun xalqaro bolalar kuni bilan chin yuragimdan tabriklayman. Sizlarga sog'lik, salomatlik tilayman. Ilohim, nimani niyat qilib, orzu qilgan bo'lsangiz, doim hammasiga erishing. Birinchi iyun bolalarni himoya qilish kuni bilan muborakbod etaman. Barchangizga sog'lik, salomatlik va baxt tilayman. Muhtaram prezidentimiz tashabbusi bilan mana yoshlarga, mana sizlarga juda ham katta e'tibor berilyapti. Sabab sizlar ham jamiyatda o'z o'rningizni topish. Xudo xolasa ilohim nasib qilsin hammaga. Sizlar o'z o'rinlaringizni topasizlar. Buning uchun yaxshi o'qish kerak. Hech qachon ko'ngil yarimta bo'lish kerak emas. Mustaqil O'zbekistonimizga yarashadi. Avvalambor Jahongir aka sizga ham katta rahmat. Mana shunday narsalar tashkillashtirishga amaliy yordam berganingiz uchun. Xudo xolasa, bunaqa tadbirlarimiz juda ko'p bo'ladi. Sizlarga sog'lik, salomatlik, o'ylagan niyatlaringizga yetib yuringlar.